Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan bitta sotilgan priseplarimiz, tayyor priseplarimiz bor. Shularni обзор qilib, bir qator razmerlari bilan, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Prisep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Osiyo bozori, mashina bozori yonida. Mana prisepimiz 2,5 ga 1,5 razmerda. Bu da baquvvat qilib qalin listlardan qilingan. Buni 9,5 million qilib berdik. Mana bu qalin listdan qilingan yana bitta prisepimiz, bu sotuvga tayyor. Buni zakazga qildiruvdilar. Endi og'ir deb sotaman deyaptilar. Buni 11 million qilib beramiz. Narigi prisepimiz 2 metrga 1,30, 9 million. Buni ham kelishtirib beramiz. 8,5 qilib beramiz. Farkoplarni, elektromontajlarni bonus qilib beramiz. Narigi prisepimiz alikafondan bo'lgan. U zakazga tayyorlanyapti. Xudo xolasa, narigisi 2,40 ga 1,40 chekkadagi prisepimiz. Prisep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Mana telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Bir mostik, ikki mostik tayyor priseplarimiz bor. Ichkarida ham tayyorlayotgan jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Yana Qashqadaryo viloyati Qarshi Kasbi tumaniga bitta prisepimiz sotilgan, uni ham hozir обзор qilamiz. Mana Kasbi tumaniga sotilgan prisepimiz 2,60 ga 1,60 razmerda, tentlari bilan qilib berdik. Mana changam, lavolarga ham tent qilib beryapmiz. Bu mashinamizga 1,5 millionga tent qilib beryapmiz. Bir moslik, ikki moslik tayyor priseplarimiz ham bor. Zakaz asosida ham tayyorlab beraveramiz, o'rtoqlar. Mana e'tibor qilamiz. Mana murojaat uchun telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Elektromontajlari bilan qilib beryapmiz. Mana ichkarida ham tayyor priseplarimiz bor. Buni zakaz asosida, xudo xohlasa, buni egasi ertaga olib chiqadigan bo'ladi. Bir moslik, ikki moslik priseplar kerak bo'lsa, zakaz asosida ham tayyorlab beramiz. Tayyorlari ham bo'ladi. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Bemalol bir moslik, ikki moslik priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, prisep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Prisep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Yerqo'rg'ondan kelaverishda, mashina bozoriga yetmas, sakkiz etajli дом ning ro'parasida. Mana Avto Suhrob servis. Mana e'tiborlaringiz uchun rahmat. Layklari bosib, obuna bo'lib, tarqatib qo'yamiz. Boy bo'linglar, o'rtoqlar.